Kechasi uxlamading? Bir necha kun uyda qolsin deganingizga bugun vaqtli uyg'otmadim. Uying yaqinidaman. Aytganingda ertalabdan kelib o'tiribman. Qani ko'ramiz u yerdan chiqib qayerga ketarkanlar. Taksida boramizmi? Kecha ham shu yerda turganingizni ko'rgandim. Opangni juda yaxshi ko'rasan shekilli-a? Albatta. Axir. Xonamga nima kirding? Men hamma gapni borib Zaropamga aytaman. Ishdan uyga boradigan sodiq er. Moling yomar aka. Yildiz opa, indamadingiz, yoqmadimi sizga? Siz ketganingizdan beri sira yaxshi emasman. Rostdan ham Sevinch bilan ajrashmoqchimisan? Sen qo'lga tushmaysan. Chunki juda ham sog'inyapman. Men ham. Hozir nimalarni eshitdim? Saraning eng yaqin dugonasi